Assalomu alaykum, bolajonim, yaxshimisan, Mirkamol? Asalim, tavallud ayyoming muborak bo'lsin. Umring uzoq bo'lsin, toleying baland bo'lsin. Bolajonlaringni rohatini rohatlarda ko'rgin, bolajonim. Umring uzoq bo'lsin. Allohim seni meni bag'rimga bergan kuni haqiqiy onalik baxtini his qilganman. Umring uzoq bo'lsin. Seni boringga shukrlar aytaman. Senday o'g'lim borligidan faxrlanaman. Hamisha mening katta farzandim, to'ng'ichim bo'lib qolasan. Umring uzoq bo'lsin, bolam. Tug'ilgan kuning shunaqangi chiroyli kun bo'lsin. Eng dunyodagi chiroyli kunlarni biri seni kuning bo'lsin. Zulfiyaxon, Zahroxon, shunaqangi chiroyli kunlarni oldinda, kelajakda shunaqa chiroyli kunlarni senga taqdim etsin. Sen faxrlan bolajonlaring bilan. Biz o'shandagina senga haqiqiy chiroyli tarbiya bergan, faxrlanamiz, o'sha kunlarimizni kutib yashaymiz, bolam. Kuning yaxshi o'tsin, asalim. Tug'ilgan kun eng zo'ri meni o'g'limniki bo'lishi kerak. To'g'rimi, bolam? Omadingni bersin. Bor bo'l, o'g'lim. Kulgularing xandon bo'lsin. Orzularing osmon bo'lsin. Aziz boshing omon bo'lsin. Burgut bo'lgin, sog' bo'l, o'g'lim. Baxtimga sen bor bo'l, o'g'lim. Elga nafing tegsin, bolam. Sendan huzur olsin olam. Yaratgandan so'rar nolam. Haq yo'liga yor bo'l, o'g'lim. Baxtimga sen bor bo'l, o'g'lim. Qolma sahro cho'llarda sen, bo'ronlarda, cho'l do'llarda sen, umr degan yo'llarda sen. Yomg'ir bo'lma, qor bo'l, o'g'lim. Baxtimga sen bor bo'l, o'g'lim. Sulton bo'lgin vatan uchun, qalqon bo'lgin vatan uchun, posbon bo'lgin vatan uchun, nomus bo'lgin, or bo'l, o'g'lim. Baxtimga sen bor bo'l, o'g'lim. Asrasin deb Qodir Olloh yolvoraman tun kun, ey voh. O'zi qo'llab bo'lsin panoh. Qatoringda nor bo'l, o'g'lim. Baxtimga sen bor bo'l, o'g'lim. Burgut bo'lgin, sog' bo'l, o'g'lim. Baxtimga sen bor bo'l, o'g'lim.